Assalomu alaykum aziz obunachilar. Kayfiyat qanday? Yaxshimi? Agar video roliklarimiz sizlarga yoqsa, like bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar azizlar. Chunki obuna bo'lib qo'ng'iroqchani bossangiz, biz yuklayotgan ma'lumotlar birinchi bo'lib sizga boradi va siz birinchilardan bo'lib biz yuklagan ma'lumotni ko'rasizlar. Unday bo'lsa, boshladik. Azizlar, bir hikoya bordi, aytib bermoqchiman shuni agar eshitsalaring. Chunki bu hikoyamiz juda ham hozirgi global muammo erkaklarga asqotadi deb o'ylayman. Chunki haligi aytadi-yu, ayol kishining makri 40 tuyaga yuk deyishadi-yu. Ana o'sha makrlardan bittasini aytib bermoqchiman. Maxsus obunachilar uchun. Bir ayol bor ekanda, ayol. Shu kechayi kunduz shu eri bilan urush qilar ekanda, shu erini ishonchiga kirish uchun nimalar qilmas ekan. Haligi erkak er ayolga ishonmas ekan. Ishonchini yo'qotgan ekan, xullas haligi ayol. U qilsa ham bo'lmabdi, bu qilsa ham bo'lmabdi, erini ishonchiga kira olmabdi. Chunki sababi haligi ayol qo'pol qilib aytganda suyuq oyoq ekanda, ya'ni fohishalik ham qilar ekan, eri bor, lekin shu ishni ham qilar ekan. Eri bundan xabar topmaganu, lekin qandaydir qalbida shubha bor, ayolining gapiga ham ishonmas ekan, boshqa ham qilmas ekan, lekin ko'zi bilan ham ko'ra olmay shunaqa qilib yurgan ayol erkak ekan. Bir kuni ayoli haligi makri deydi-yu, o'sha makridan bittasi ishga tushib qopti-da haligi ayolda. O'ylab, o'ylab eriga aytibdi. Agar menga ishonmayotgan bo'lsangiz, mana shunaqa rashk qilaversangiz, agar xohlasangiz, men uyga qamab keting. Mayli, necha yil uyda qamasangiz, saqlasangiz, men shunga roziman. Qachonki sizni ishonchingizni oqlamagunimcha, uydan chiqmayman, sizni roziligingizni olmagunimcha, debdi. Haligi go'rsoqda eram gapiga laqqa ishonib, o'x, sen to'g'ri gapirding, debdi-yu, o'sha kundan boshlab ayolini uyiga qamab, o'zi ishga ketadigan bo'libdi. Ayolning makri boshlanibdi, birinchi seriyasi. Ya'ni qog'oziga chiroyli qilib xatchani yozib, derazani bir teshigidan qo'shni kampir bor ekan. Ayg'oqchi kampir. O'sha kampirga berib, palonchi xonadonga, palonchi yigitga olib berasiz debdi. Haligi kampir ham bir arzimagan bir chaqani evaziga haligi aytgan manzilga olib beribdi. U manzilda ham qomati kelishgan bir yigit bor ekanda, bu ayol o'ynash. O'shanga olib beribdi. Xullas, bir kun olib boribdi xatni, ikki kun olib boribdi. Bir reja pishgandan so'ng haligi erkak ertasi kuni ertalab bu o'ynashini erini oldiga kelib, endi mahallasi bitta ekan. Aka, men safarga ketayotgandim, agar xo'p desangiz, siz omonatdor deb eshitdim, omonatga xiyonat qilmaydigan yaxshi inson ekansiz. O'z sandiqda shu kerakli o'zimni narsalarim bor, shuni sizga ishonib topshirib ketmoqchiman. Agar xo'p desangiz, men kelguncha shu sandiqqa qarab tursangiz, uyingizga qo'yib qo'ysam, kelganimdan keyin shu sandiqni olib ketaman, debdi.
Haligi erim ishonib bo'pti, olib kelingchi debdi. Bo'lmasam ukalarimdan berib yuboraman, olib kelib berishadi debdi. Ertasi kuni ertalab haligi sandiqchani olib kelibdi, kattagina ko'tarib haligi ayol turadigan uyga olib kirib qo'yibdi. Ayolni erkak yana ustidan quluflab har doimgidek ishga ketibdi. Ayol xat ichidan oldin erkak jo'natgan xat ichidan aytib kalitni olib sandiqni shunday qulfiga tiqib shalaq qaytib kalitni ochib qulfni ochib sandiqni shunday ko'tarib yigitni gulini divanchaga taklif qilibdi. Xullas haligi ayol haligi erkak bilan maza qilib damini olib damini olib bo'lgandan keyin rejasini boshlabdi. Ya'ni o'sha kuni maza qilib dam olib yana haligi erkakni sandiqqa solib erini kelishini kutibdi. Endi nima qilish kerak? Ishonchiga kirish kerak u yerda. Ya'ni shu ishini bemalol qilib, ko'ngli to'q, xotirjam yurishi uchun erini albatta ishonchini oqlash kerak. Er ishdan charchab kelgan bechora go'rsoqda uyga kirib, ovqatini yeb bo'lgandan keyin ayoli shikoyat qila boshlabdi. Siz meni yeri ko'kka ishonmaysiz, rashk qilasiz, u qilasiz, bu qilasiz, menga umuman ishonmaysiz debdi. Shunda yer yana nima bo'ldi? Tinchlikmi deb so'rabdi. Va siz menga ishonmaysiz, biz sandiqni olib kelib oldimga qo'yib qo'ydingiz. Xudo biladi bu sandiqni ichida nima bor. Balkim sandiqni ichida erkak kishi bordir, bironta odam bordir. A shuni o'ylamadingizmi? Debdi. Haligi sandiqni ichida yotgan haligi odamni yurak tomon bo'pti. Voy, meni sotib qo'ydi-yu debdi. Rangi ro'yi oqarib, sandiqni ichida bukilib yotgan ekan. Eri ham shappa qulfni buzib sandiqni shuni olsa, haligi chet elga ketyapman degan erkak sandiqni ichida yotgan ekanda qiyshayib. Ayol shunday qarab ko'rdingizmi mana? Siz menga ishonmaysiz-u, lekin buna qilib sandiqni olib kirib qo'yasiz erkagi bilan. Agar men xohlaganimda shu er bilan, shu yigit bilan sizga aytmasdan zinoni qilib, ertasi kuni shu sandiqni yana egalari kelib olib chiqib ketsa, siz bilmas edingiz. Mana, ko'rdingizmi? Men sizga xiyonat qilmayman. Bu narsani men uyushtirgandim. Ya'ni sizga ishonchni oqlash uchun debdi. Shunda haligi er, ha, demak bu haqiqatan ham to'g'ri yo'lda ekan, yaxshi xotin ekan. Haqiqatan ham mash erkak bilan zino qilganda bo'lardi, ayshu ishrat qilganda bo'lardi. Mana shu ishini qilmadi-yu. Menga aytdi, sandiqda ichida odam bor dedi. Demak, bu xotin yaxshi xotin ekan deb o'sha kundan boshlab xotinini bemalol ko'chaga chiqarib yuboradigan er bo'pti. Xotin ham er nishonchiga kirgan xohlaganini qiladigan bo'pti o'sha er bilan, ya'ni o'ynashi bilan. Xullas, akalar, ukalar, bu gapni aytishdan maqsad ayolni makriga aldanib qolmanglar. Aldanib qolmaylik. Mana shunaqa xotindan Xudoni o'zi asrasin. Hozir ko'p yigitlar borda,
qizlar bilan yuradi, unisi bilan bunisi bilan yurib kayfni qilib bitta qizga uylanadiki, kak bitta u qiz hech kim bilan yurmagan. Bu eng katta xato. Siz nima ishni qilsangiz, Alloh taolo sizga o'sha ishni qilgan ayolni ravo ko'radi. Shuni hech qachon esdan chiqarmanglar. Siz yuradigan erkakmisiz, ayolingiz ham bugun bo'lmasa erta, erta bo'lmasa endin yuradi. O'shaning uchun akalar to'g'ri yo'lda yuring, to'g'ri yo'lda yuraylik. Yaxshi inson bo'laylik. Xullas shunaqa gap. Yana birorta yaxshi hikoya o'qib qolsam, sizlarga albatta aytib beraman. Aytgancha kanalga shunday podpisatsiyani bosib, qo'ng'iroqchani shunday tiling etib bosib yuborsalaringiz menga yana ham ilhom kelardi. Mayli. Sog' va salomat bo'lishga majburmiz va majbursizlar.